Qadim o'tmishimizda tarix zarvaraqlariga muhrlangan shoh, shoir, malika, sarkardalar haqida ma'lumotga egamiz-u, biroq ularning hayotidagi ayrim voqeliklar haqida bilaveramaymiz. Bugun biz sizlarga tarix va yangi talqin ko'rsatuvimizda o'rta asr tarixiy shaxslari hayotining ayrim noma'lum sahifalari deb nomlangan kitob orqali ayrim tarixiy shaxslar hayotidagi voqealardan sizni xabardor etmoqchimiz. Shoir Abdurahmon Jomiy ta'kidlab o'tgandek, kitobdan yaxshiroq do'st yo'q jahonda. G'amxo'ring bo'lgan u g'amgin zamonda. Eng avvalo kitob umr yo'lining yorituvchisi, so'nmas nur, inson hayotiga ma'no va mazmun baxsh etuvchi saodat manbaidir. Unga u har qanday vaziyatda insonga sodiq do'st bo'lib qolishini Alloh ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Va buyuk mutafakkir shu o'rinda shunday shu fikrni keltirib o'tish lozimki, buyuk mutafakkir shoir, davlat arbobi Alisher Navoiy hazratlari kitob beminnat ustoz, bilim va ma'naviy yuksalishga erishning eng asosiy manbaidir deb ta'kidlab o'tiradi. Va bu fikrlarni rivojlantirgan holda kitobxonlikni, kitobni sevish, kitobga bo'lgan muhabbatni yuksaltirish borasida bugungi kunda hukumatimiz darajasida yuksak e'tibor berayotganligi ham diqqatga sazovor va shu o'rinda tarixchi mutaxassislar va keng jamoatchilik, umuman O'zbekiston tarixi bilan qiziquvchilarga mo'ljallab yozilgan Akbar Zamonovning o'rta asr tarixiy shaxslari hayotining ayrim noma'lum sahifalari deb nomlangan ushbu kitobi muhim buyuk siymolarga bag'ishlangan, tariximizda o'z o'rniga, ahamiyatiga ega bo'lgan shaxslarga bag'ishlangan kitob ekanligini alohida ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Umuman agarda aytadigan bo'lsak, bizda tarixiy shaxslarni alohida hayot tarixi degan jarayon tarixda yangi bir yo'nalish bo'lib hayotimizga endi kirib kelayotgan sohalardan biri bu Yevropada ancha rivojlangan hayot tarixi deb nomlanib, shaxslar tarixini o'rganishga bo'lgan qiziqish juda katta qiziqish mavjud. Yevropada, bizda esa O'zbekiston tarixida umuman endi yangi yo'nalishlardan biri sifatida e'tirof etish lozim bo'ladi. Va shu o'rinda demak, Akbar Zamonovning o'rta asr tarixiy shaxslari hayotining ayrim noma'lum sahifalari asarida tariximizda munosib iz qoldirgan Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Amur Temur va keyingi davrlarda Buxoro amirligida yashab o'tgan juda ko'plab shaxslar to'g'risida tariximizda ayrim jihatlarida e'tibordan chetda qolgan yangi ma'lumotlarni uchratishimiz mumkin bo'ladi. Men tarixni o'rganishda tarixchilar ayniqsa tarixiy shaxslar omiliga yoki tarix shaxslar fenomeniga alohida urg'u berish muhim ahamiyat kasb etadi. Nega deganda, tarixni tub burilish pallalarida, rivojlangan pallalarida yoki bugungi kunda biz renessans haqida ko'p gapiryapmiz. O'sha renessansning paydo bo'lishida yoki inqirozli holatlarda ham, tanazzullarda ham albatta tarixiy shaxslarning o'rni beqiyos. Chunki biror bir tarixiy shaxsning faoliyati, aytaylik davlat arboblarining faoliyati mamlakatni taraqqiy darajasiga ko'tarish mumkin. Yoki noto'g'ri siyosati, noto'g'ri faoliyati, noto'g'ri islohotlari yoki noto'g'ri bir kayfiyat, xalqning noto'g'ri bir aks etishi mana shu munosabatlarga bu inqirozni yuzaga keltirib qolishi mumkin. Shuning uchun tarixiy shaxslarga urg'u berish muhim ahamiyat kasb etadi. Bu haqda misol uchun G'arbiy Yevropada ham tarix o'rganishda tarixchilar o'zlarining tarixini o'rganishda ham, maktablarda o'qitilishida ham tarixiy shaxslar omili bilan bog'laydi ko'p tarixiy jarayonlarni. Lekin bizda bu narsa biroz oqsagan. Oqsaganining sabablari ham bor. Chunki Sovet davrida 100 yilga yaqin vaqt mobaynida ham tarixiy shaxslarni alohida shaxs qilib ko'rsatmaslik va taraqqiyotni ham yirik bir tamaddum holatlarini ham tarixiy shaxslarning faoliyati bilan emas, jamoa tomonidan qilingan deb ko'rsatish tufayli ham, bunga urg'u berish orqali ham tarixiy shaxslarga munosabat biroz ortda qolganday go'yo tasavvur uyg'onadi. Shuning uchun ham bugungi kunda baribir
tariximizga qarash bugungi kunda ancha o'zgaryapti, o'sib boryapti. Nuqtai nazar ham metodlar, metodologiyada ham o'zgarishlar bor, albatta ijobiy ma'noda. Shuning uchun ham bugungi kunda tarixiy shaxslar faoliyatiga urg'u berish va ularni tariximizdagi taraqqiyotni ularni faoliyati bilan bevosita bog'lash muhim ahamiyatga ega bo'ladi va buni o'ziga xos tarbiyaviy ahamiyati ham yuksak. Shuning uchun ham mana shu tarixiy shaxslar hayotining ayrim noma'lum sahifalari nomli ilmiy ommabop bo'lgan kitobni tayyorlagandiki, bundan ko'zlangan asosiy maqsad shu bugungi avlodlar ko'p biladigan ajdodlarimiz bor. Misol uchun Mahmud G'aznaviy bo'lishi mumkin, Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Abdulla Xon yoki Bobur Shayboniy Xon singari yoki Mirzo Ulug'bek. Umuman tarixiy shaxslarimiz ko'p va ularning ko'pchiligini bugungi avlod bilishadi. Lekin ularni ba'zi bir faoliyatlari, ba'zi bir islohotlari yoki hayotidagi ba'zi bir voqealar borki, ulardan bexabar bo'lish mumkin va asosiy mezon nima bo'lgan? Asosiy mezon barcha biladigan tarixiy shaxslarni kamchilik biladigan, tor doira biladigan, faqatgina tarixchilar biladigan qiziqarli bir voqea hodisalarga e'tibor qaratish muhim ahamiyatga egaligi nuqtai nazaridan shunga e'tibor qaratilgan. Shuning uchun ham barcha biladigan shaxslarni hech kim bilmaydigan qirralariga urg'u berilganligini ta'kidlashimiz mumkin. Vatanimiz tarixining turli davrlariga oid faktlar, tarixiy voqea va jarayonlarning noma'lum sahifalari, mashhur va unchalik mashhur bo'lmagan tarixiy shaxslar hayoti va faoliyatining ko'pchilik bilmagan qirralari haqida qiziqarli ma'lumotlar kitobda keltirib o'tilgan. Akbar Zamonov aynan bu yozgan kitoblarida aynan shu maqsadni birinchi o'ringa qo'yganlar. Ya'ni bugungi kunda Yevropada, ayniqsa Italiyada, Fransiyada, Germaniyada, Buyuk Britaniyada tarixiy antropologiya degan fan rivojlanyapti, uning yo'nalishlari rivojlanyapti. Aynan tarixga yangicha yondashish, tarixda ommaboplik, ya'ni hech kim e'tibor bermagan sahifalarni olib chiqish, albatta bu tarixiy manbalar asosida bo'ladi va mana shu tarixiy manbalarda keltirilgan materiallarni ommabop tarzda shu o'quvchi yoshlarga yetkazishda Akbar Zamonov juda katta mohirona yondashgan. Bu kitoblarida aynan shu O'rta Osiyoga arablarning kirib kelishidan boshlab 21-20 asrning boshlarigacha bo'lgan davrdagi mashhur tarixiy shaxslarning nafaqat hayot ijodlari, balkim bugun umumiy tarixda chetda qolib ketgan yoki bo'lmasa masalan darsliklarimizda, maktab darsliklarimizda, litsey darsliklarimizda aks etmagan o'ziga xos jihatlarini ommabop tarzda Akbar Zamonov yoritib bera olganlar. Misol uchun bu yerda keltirishimiz mumkin, masalan, Mahmud G'aznaviylar davlatidagi deylik Sulton Mahmud G'aznaviy va uning atrofida bo'lgan voqealar, Jaloliddin Manguberdi, uning o'sha dushmanlarga qarshi olib borgan kurashlari. Ayniqsa masalan eng man qiziq bu yerda bu kitobni o'ziga xosligi shundaki shu berilayotgan ma'lumotlarga shunday sarloha qo'yilganki, sarlohani o'zi bizga o'sha demak berilgan matn haqida yarim demak ma'lumot beradi. Masalan, quyidagiga e'tibor qaratadigan bo'lsak va bu sarlohalar misol uchun Jaloliddinni Chingizxon changaliga tushirgan ham, undan qutqargan ham ot edi deyiladi. Endi bu sarlohani o'zi biz o'quvchini shu kitobni o'qishga demak yanada undaydi. Bu qanday sodir bo'lgan va nima bo'lgan? Mana shu jihatlar albatta bu yerda badiiy to'qimalar emas, aynan demak manbalar asosida, manbalarda keltirilgan ma'lumotlarning ommabop tarzda yozilganligi bilan izohlash mumkin. Bu risola o'zini sodda tilda yozilganligi, o'quvchini tarixiy bilimlarni kuchaytirishga xizmat qiladigan, shu bilan birgalikda bu risola aynan barcha o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan o'quvchi uchun birdek tushunarli bo'lgan qisqa ravon tilda yozilgan risola desak bo'ladi. Bu risolani bugungi kunda nafaqat tarix bilimlar, balki o'sha tarixga qiziquvchilar, yoshlarni tarbiyaviy jihatlariga ham e'tibor berilgan.
Shu bilan birgalikda o'rta asrlarda yurtimiz hududidagi o'sha tarixiy shaxslarni hayoti va ularning siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy jarayonlarda qatnashgan muhim jarayonlarni manbalar asosida yoritishga harakat qilingan. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, aynan Mirzo Ulug'bek Mirzo Ulug'bek to'g'risida biz tarixchilarda juda ham ko'p ma'lumotlar bor, lekin bu kishini aynan hukmdor va olim sifatida faoliyatini bir jihatiga alohida e'tibor berib o'tgan. Mirzo Ulug'bekni aynan Samarqandda ta'lim, umuman o'zi Mavaronnahrda Temuriylar davlati Mavaronnahrda ta'lim sohasiga bergan e'tiboriga alohida to'xtab o'tilgan. Kitob mazmuni jihatidan ko'proq biografik tarix rakursida bo'lib, shaxslar tarixiga oid. Shuni alohida aytish joizki, O'zbekistonda shaxslar tarixini o'rganish va tadqiq etish yetarli yo'lga qo'yilmagan. Vaholanki, jahon tarixshunosligida mikrotarixning bir qismi sifatida qabul qilingan tarixiy biografiya yoki hayot tarixi Plutarx zamonidan ma'lum bo'ldi. Keng miqyosda o'rganiladi va maxsus biografiya tarixi markazlarida alohida izlanishlar olib boriladi. Plutarx nazarda tutgan hayot tarixi tarixiy shaxs umrining turli bosqichlaridagi, ya'ni bolaligidan ulg'ayish va keksalik davrigacha hayotiy tajribasi, uning bosib o'tgan yo'lini o'rganishdir. Mirzo Ulug'bek o'sha faoliyatida Samarqandda o'sha hozirgi Registon ansamblida o'zini madrasa bunyotgan G'ijduvonda, Buxoroda G'ijduvonda madrasa bunyot etgan va ta'limga alohida e'tibor bergan. O'sha jarayonni bir qismiga bu risolada to'xtalib o'tgan. Ulug'bek madrasasiga kim o'sha mudarris bo'ladi? Aynan Ulug'bek o'sha paytlarda o'rta asrlarda Samarqand, Buxoroda juda ham ko'plab madrasalar faoliyat yuritgan, lekin Mirzo Ulug'bek shu bilan birga madrasa qurdirish mahobatli madrasa qurdirish bilan birga unga o'sha madrasaga mos bo'lgan mudarris tayinlashga ham alohida e'tibor bergan. Davr manbalarida qoladiki, ma'lumot beradiki, kitobda o'sha risolada bu madrasa qurilish jarayoniga tashrif buyurgan Mirzo Ulug'bek ga bir guruh o'sha davrdagi olimlar, quruvchilar, talabi ilmlar bu madrasaga kim mudarris bo'ladi degan savol bilan murojaat qilindi. O'shanda Ulug'bek aynan bunga o'sha munosib bo'lgan kishini bu madrasaga mudarris qilib tayinlaymiz va shu bilan birgalikda aynan o'sha o'z davrida hamma ilmlarni bilimdoni bo'lgan va madrasada o'sha xalqni, mahalliy xalqni farzandlariga o'sha yetuk bilim bera oladigan qobiliyatli kishini tanlaymiz. Bu tanlovni ochiq o'sha imtihon shaklida olamiz. Bunda hamma ishtirok etishi mumkin degan javob bilan qaytaradi. Va o'shanda madrasa qurilishida bevosita ishtirok etgan Mavlono Xavofiy bu gapni eshitadi va hukmdorga mana o'sha imtihonda qatnashish istagini bildiradi. Xavofiy o'zi bannot bo'lgan, ya'ni o'sha g'isht teruvchi bo'lgan va keyinchalik esa o'sha Ulug'bek aynan madrasaga mudarris tayyorlash jarayonida ishtirok etganda Xavofiy Ulug'bek bilan suhbat jarayonida barcha sohalardan o'zini ilmini ko'rsata olgan va bu imtihonda 90 ga yaqin o'sha talabi ilm o'z davrini olimlari Ulug'bek yonida bo'lgan turli amaldorlar madrasa qurilishi ishtirok etganlar qatnashadi va Xavofiy o'sha aynan usta g'ishteruvchilikdan o'sha madrasa mudarrisi darajasi ko'tarilganligini ko'rish mumkin. Demak, bundan ko'rishimiz mumkinki, madrasalarda o'sha ilm dargohlarida munosib bo'lgan kishilarni tayinlashdi o'zi ham o'sha tariximizdan o'ziga xos bir san'at darajasida bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Umuman aytadigan bo'lsak, ushbu kitob juda ko'plab qiziqarli yangi manbalar, ma'lumotlar bilan to'ldirilganligi ahamiyatli ekanligini ham ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Va shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlab o'tish lozimki, endi umuman xalqimizda insoniy ma'naviy kamolatni ta'minlashda kitob singari kuchli ta'sirga ega vosita deyarli yo'q. Shu sababli ham
mutafakkir namoyandalar, mutafakkir namoyandalar, ahli donishlar butun insoniyatni kitob o'qishga, undan ilmu odob sirlarini o'rganishga doimo chorlab kelishgan va mana shu kitobni o'qish orqali o'quvchilar o'zlariga juda ko'plab ibratli jihatlarni, hukmdorlarning ibratli jihatlarini o'zlariga olishlari mumkin ekanligini alohida ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Demak, umuman bu kitob orada ta'kidlab o'tilgandek nafaqat mutaxassislar uchun balki keng jamoatchilik uchun mo'ljallanganligini ham e'tirof etib o'tish lozim bo'ladi. Shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlab o'tishni xohlardim. Adabiyotshunos olim Safo Matchonov ta'kidlagandek, ilmiy asarlar g'aflat va jaholatdan qutqarsa, badiiy asarlar dag'allik va razolatdan xalos etadi. Unisi ham bunisi ham kishilarning ma'rifatli, baxt-saodatli bo'lish uchun barbaro foydali va zarur degan gaplari diqqatga sazovor. Shu o'rinda umuman mana shunday kitoblarni o'qish orqali ilmiy jamoatchilik umuman kishilarimiz ushbu kitoblarni mutolaa qilish orqali juda ko'plab yangi fikrlarni o'ziga olishlari mumkin ekanligini ham ta'kidlab o'tish lozim bo'ladi. Bu ilmiy ommabop qilib tanlanganligini ham eng muhim sababi shundaki, ilmiy ommabop ko'pincha o'quvchini o'ziga jalb qiladi. Tasavvur qilishimiz mumkinki, bugungi kunda kitoblar boshqa kitob mahsuloti bo'lmagan boshqa turdagi informatsiya manbai bilan o'ziga xos raqobatga kirisha olmay qolyapti. Vaholanki, media olam bu haqiqatdan ham shu internet, umuman globallashuv jarayonlari bizni kitoblardan ancha uzoqlashtiryapti. Va kitoblar ana shu media olam bilan o'ziga xos raqobatda yengilayotgandek go'yo. Lekin bu xohlaymizmi yo'qmi, kitoblarning mana shu ilmiy ma'rifiy asarlarning media olamdan mag'lubiyatga uchrab borishi albatta bu ma'naviy dunyoni ancha qashshoqlashtiradi. Biz to'g'ri media olam bizni ilmiy texnikaviy yoki shu tabiiy aniq fanlar yo'nalishida bizni yuksak pog'onaga ko'tarishi mumkin, lekin ma'naviy olamni ancha bu zaiflashtirib boradi. Lekin shuning uchun ham kitoblardan imkon qadar ko'proq foydalanish ma'naviyatni yuksaltirishdagi asosiy omillardan biri deb hisoblaymiz va mana shu kitobni ham ommabop qilib yaratilishi faqat ilmiy emas, ommabop qilib yaratilishi muhim ahamiyatga ega. Chunki bugungi kunda mana shu raqobat nuqtai nazaridan, internetdagi ma'lumotlar va kitoblardagi ma'lumotlar nuqtai nazaridan kitoblar, maqolalar bu juda katta hajmli bo'ladi va vaqti kam kishini, bugungi zamonaviy dunyodagi yoshlarni ko'p narsani o'qib jalb qilish nihoyatda og'ir, mushkul masala. Shuning uchun ham qisqa-qisqa maqolalar, qiziqarli qisqa-qisqa maqolalar. Biz ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatamiz, qisqa ma'lumotni o'qishadi. Lekin keng tahliliy ma'lumotlarni hazm qilish ham, o'qish ham biroz murakkabday tuyuladi yosh avlodda. Shuning uchun ham asosiy e'tibor qaratilgan narsa 2 bet uzoq bilan 3 betlik ma'lumotlar va har bir tarixiy shaxsni biror bir jihat haqida va ulardan o'quvchining foydalanishi, kitob o'quvchisining foydalanishi bevosita tarixga qiziqish uyg'otadi unga. Va ko'zlangan, bu kitobdan ko'zlangan eng asosiy maqsad shu shaxsni biror bir tarixiy shaxsni ochilmagan bir qiziqarli bir qirrasi haqida kichik ma'lumot va shu orqali o'quvchida o'sha shaxsga bo'lgan qiziqishni uyg'otish va uning faoliyatini boshqa yirik ilmiy asarlardan, manbalardan qidirib topishga undash ma'nosida asosiy maqsad shunday edi. Tarixda nom qoldirgan buyuk shaxslarga bo'lgan qiziqish hech qachon so'nmagan. Ayniqsa, ularning taqdiriga daxldor bo'lsa. Ba'zida e'tibordan chetda qoldirilgan ma'lumotlarga ega bo'lish tarix o'rganuvchisi uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki o'tgan zamon kishilari dunyoqarashini, xatti-harakatlarini anglab yetish uchun ularning umr yo'li, xarakter tarbiyasi va hayotiy pozitsiyasining shakllanish jarayonini o'rganish zarur. Shu 8-asrdan boshlab to 19-asrgacha bo'lgan davrda O'rta Osiyoda faoliyat ko'rsatgan davlat arboblari, jamoat arboblari,
ilm fan madaniyat sohasida hissa qo'shgan yirik ajdodlarimizni faoliyatidagi ba'zi bir jihatlar qamrab olingan. Misol uchun mana Mahmud G'aznaviyni mag'lub etgan malika. Ya'ni bu ham manbalardan ma'lumki, Mahmud G'aznaviy yirik hukmdor bo'lgan, yirik lashkar boshi bo'lgan. Shu bilan birgalikda mag'lub etgan bu albatta qo'shtirnoq ichidagi mag'lub etish holati, chunki u bir qalani hujum qilib egallamoqchi bo'lganda u qalaning qo'mondoni ayol kishi bo'lgan va ayol kishi unga men ayol kishini mag'lub etganlik bilan faxrlana olmaysan. Mag'lub etsang ham ayol kishini mag'lub etdim deb faxrlana olmaysan. Mag'lubiyatga uchrasang esa bu ayol kishidan mag'lubiyat juda katta sinov degan natijada u ayol vafot etmagunicha Mahmud G'aznaviy u qalani bosa olmagan, masalan, Ray qalasini. Shu jihatdan mana shunday bir ma'lumotni, ya'ni yirik bir hukmdorni o'zini shu malika bilan kurashga bormaganligidan o'ziga xos bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan ma'lumot yoki Jaloliddin Manguberdi haqida bir qancha maqolalar bor bu yerda. Ya'ni yirik-yirik shaxslarga ko'proq ma'lumotlar ajratilgan. Aytaylik, Jaloliddin Manguberdiga 4 ta, Amir Temurga 5 ta, Alisher Navoiyga 4 ta, Zahiriddin Muhammad Boburga 3 ta, Shayboniy xonga 3 ta yoki Buxoro xonlariga, masalan, Abdulla xonning o'ziga 2 ta, yana Buxoro xonlari bor, ya'ni Makkada haj ziyoratida bo'lgan Buxoro xonlari faoliyati. Umuman Buxoroda 3 ta Ashtarxoniy hukmdori Makkaga Makkada dafn etilgan. Ikkitasi bevosita haj qilish sharafiga musharraf bo'lgan bo'lsa, bittasi yo'lda vafot etgan va har uchala hukmdorni ham, ya'ni bular Imom Quliqxon, Nadir Muhammadxon va Abdullas xonlarni qabrlari Makkadagi Baqiy qabristonida bo'lgan. Ular haqidagi ma'lumotlar o'z ichiga olyapti. Amir Temurning 3 pirini bilasizmi? Amir Temur bizga ma'lumki, shayxlarga, pirlarga e'tibori, ilm ahliga e'tibori juda ham yuqori bo'lgan. Har bir qilayotgan ishlarida, islohotlarida ularni yuqori darajaga qo'ygan. Va mana shu e'tiborni Amir Temur qay darajada olib borgan? Ya'ni uni juda ham, demak, o'sha deylik, o'ziga xos xususiyatlari qanaqa bo'lgan, shu narsalarni Akbar Zamoni o'zlarining kitoblarida ko'rsatib bera olganlar. Shuningdek, yana o'ziga xos jihatlari, ayniqsa bu kitobda Temuriylar, Amir Temur va Temuriylar davri, demak, tarixiy shaxslarning o'ziga xos tarix sahifalarida aks etmagan va juda ham qiziqarli voqealar haqida ham ma'lumotlar keltiriladi. Jumladan, misol uchun qiziq masalan olishimiz mumkin. Ulug'bek madrasasiga mudarris topildi. Ya'ni bizga ma'lumki, Ulug'bek o'rta asrlarda madrasa qurish va madrasa ilmida nafaqat diniy, biz hozirgi kunda madrasada o'qigan desa ko'proq diniy ilmni olgan nazarda tutilyapti-da. Mirzo Ulug'bek davrida aynan madrasalarda dunyoviy ilmlarning olib kirilishi va unga mudarrislarning tanlanishi qanday bo'ldi va Mirzo Ulug'bek o'ziga xos qo'llagan usullar nimadan iborat edi? Mana shu jihatlarni Akbar Zamonov o'ziga xos bir manbalarda keltirilgan ma'lumotlarga sayqal bergan holatda juda ham chiroyli yoritib berganlarki va bunda o'sha fikrlarning lisoniy keltirilishi ham bir-biriga juda ham bog'lanib ketgan. Kitob to'g'risida yana ta'kidlab o'tar ekanmiz, kitobda umuman aytadigan bo'lsak, tariximizda O'zbekiston xalqlari tarixida, nafaqat O'zbekiston xalqlari, balki butun Markaziy Osiyo xalqlari tarixida munosib o'rin qoldirgan buyuk shaxslar Mahmud G'aznaviy, Jaloliddin Manguberdi, Temur, Amir Temur, Amir Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'bek kabi juda ko'plab shaxslar to'g'risida tariximizdan hali kam o'rganilgan yoki biroz e'tibordan chetda qolgan masalalarga juda katta e'tibor qaratganligi bilan alohida ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, ushbu asarda demak Shayboniylar davri hukmronligi davri masalalari ham, xususan Shayboniy hukmdorlarni rom etgan malika deb nomlangan maqolada ham o'ziga xos qiziqarli jihatlar ta'kidlab o'tilgan va
Muhammad Shayboniy xonni Mavrona Xorasonni qisqa vaqtda egallashning asosiy omillari, sabablari ham ko'rsatib berilgan jihatlar bilan farqlanadi. Umuman aytadigan bo'lsak, yoki shunday jihatlar Amir Nasrulloh to'g'risida muallif ta'kidlar ekan, shunday fikrni keltiradi. Amir Nasrulloh qassob amirmi? Tarixga xolis nazar asari bilan, demak, o'sha tariximizda ayrim jihatlarda bir yoqlamaliklarga berilgan e'tibordan insonni o'quvchini biroz tarixiy shaxslarimiz to'g'risida mulohaza qilishga, tafakkur yuritishga undovchi jihatlari bilan ham ushbu kitob kishilarni o'quvchilarni o'ziga jalb etadi. Bu kitobni 2018-yilda boshlagandik. Bunga sabab bo'lgan narsa boya yuqorida aytganimdek media olam, ya'ni Telegramda bir qancha kanallar bor. Ular kanallar ichida ma'rifiy kanallar ham bor yoki boshqa sohada faoliyat ko'rsatuvchi kanallar ham bor. Buni tarixiy ma'rifiy yo'nalishda bir kanal tashkil qilgan edik. Telegramda 1000 dan ortiq uni mushtariysi ham bor edi. Uning ko'zlangan asosiy maqsad qisqa-qisqa tariximiz haqida ma'lumotlar yozib borish bo'ldi va eng ko'p urg'u berilgan narsa bu tarixiy shaxslarga urg'u berish. Jaloliddin Manguberdi haqida qisqa ma'lumot, Temurni bir faoliyat haqida, masalan, Amir Temurning tutingan o'g'li Amir Temur, bilamiz, 4 ta o'g'li bo'lganligini tarixdan ma'lum. Lekin bundan tashqari shunaqa bir sarkardalari, lashkar boshlari ham bo'lganki, Temurni u hatto o'g'illaridan ham ko'ra ularni ancha ardoqlaganligini ko'ramiz. Bu Amir Shayx Nuriddin haqidagi gaplar va ana shu shaxsni Temurga qanday yaqinlashgani, u Temur unga qanday mehr qo'yganligi va keyinchalik u Temurga sadoqat qay darajada bo'lgan, mana shular haqidagi ma'lumotlar, umuman qisqa-qisqa ma'lumotlar berib borilgan kanalga va buning natijasida hamkasblarimiz, ustozlarimizning tavsiyalari bilan, xususan hamkasbimiz tarix fanlari nomzodi Iroda Shamsiyevaning tavsiyalari bilan shuni kitob qilish maqsadi yuzaga keldi va sekin-sekinlik bilan o'sha kanalda mavjud bo'lgan 2018-yildan boshlab yozib yurgan ma'lumotlarimizni bitta doiraga jamlab tahrirdan o'tkazib kitob holiga keltirishni maqsad qildik va mana shunday kitob yuzaga keldi va bu kitobning eng asosiy xususiyati, yana ta'kidlab aytishimiz mumkinki, uning qisqa-qisqa ma'lumotlardan iborat bo'lganligi. Chunki bugungi o'quvchining tarixga qiziqtirish uchun albatta tarixchilar yirik-yirik ma'lumotlarni, tahliliy materiallarni, maqolalarni o'qishi mumkin, lekin tarixchi bo'lmaganlarga tarixga qiziqish uyg'otish uchun qisqa-qisqa qiziqarli ma'lumotlar muhim ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun bu shunday tarixchi bo'lmaganlarga mo'ljallangan va asosan qisqa-qisqa va qiziqarli bo'lgan ma'lumotlardan iborat. O'z navbatda ushbu risolada o'rta asrlar madrasalari haqida ham ma'lumot berib o'tgan. Bu madrasalarda o'sha ust bosqichli ta'lim tizimini berilishi, madrasalarni aynan madrasalarda o'qish jarayoni boshlanishi bu sentyabr oyini 20-21 sanalardan boshlangan to u bahorgi mavsum mart oyini o'sha yangi yilni kirib kelishi, o'sha 20 sanalargacha 6 oy davomida bo'lganligi alohida ta'kidlab o'tiladi. Buni o'ziga xos sabablari bor edi. Sababi o'rta asrlar aynan madrasalarda, ijtimoiy hayotda madrasa talibi ilmlari o'smir yoshdagi yigitlar bo'lishgan, bo'lishgan va ular aynan bahordan to kuz sentyabr oyigacha o'z oila ota-onalariga o'sha qishloq xo'jaligi yoki boshqa yumushlarda yordam berganligi uchun aynan o'qish davri madrasalarda sentyabr oyining oxiridan to o'sha mart oyini oxirigacha bo'lgan davr qilib belgilangan. Buni o'ziga xos o'sha sabablarini aytib o'tdik. Shu bilan birgalikda madrasalar faoliyatida o'z davrining yetuk bo'lgan o'sha mutaxassislari dars berganlik haqida ma'lumot o'tdi. Buni o'sha boyagi quyidagi o'sha Mavlono Havofiyni o'sha faoliyat misolida ham ko'rishimiz mumkin. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu kitob bugungi kunda yoshlarni tarix ilmiga bo'lgan qiziqishlarga uyg'otadi. Aytib o'tganimizdek, aynan bu kitobda tarixiy jarayonlar sodda, tushunarli, kitobxon uchun tushunarli tilda yoritilganligi va o'z navbatda bugungi kunda o'sha ta'lim sohasida o'quv adabiyotlar, darsliklar yaratishda mana shu usuldan foydalanib tarixiy jarayonlar
mavzularni qisqa va ravon tilda yoritish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Jahon ilm fan taraqqiyoti rivojiga beqiyos hissa qo'shgan Qutlug' ona diyorimizdan ilm fanning barcha sohalari, jumladan islomiy ilmlarda ham jahonga dong taratgan buyuk allomalar yetishib chiqqan. Vatanimiz tarixining sahifalari ana shunday buyuk va mo'tabar zotlarning hayotlari bilan chambarchas bog'liqdir. Buyuk ajdodlarimiz faoliyati, hayoti, o'lmas merosi yuksak marralarni ko'zlagan yoshlarimiz uchun ibrat maktabidir. O'rta asr tarixiy shaxslari hayotining ayrim noma'lum sahifalari deb nomlangan kitobdan o'rin olgan tarixiy shaxslar bilan bog'liq qiziq voqealar o'quvchini aslo zeriktirmaydi.